Assalomu alaykum hammaga. Minecraftda mod qidirib yurgan bo'lsangiz, sizga mod. Mana buni ismini bundoq qilib Play Marketga kirasiz. Play Marketga kirgandan so'ng mana M B rus tilida, keyin katta E qilaysiz. Keyin Minecraft deysiz. Undan so'ng mana chiqadi. Keyin bundoq pastga tushib olib qidirasiz. Chiqmasa o'zingizga yoqqanini mana buni tortib olasiz. Men короче mana shundan tortganman. Modus Maps. Sizga ham kerak bo'lsa tortib olaverasiz. Rahmat. Videoga like bosib qo'yinglar, iltimos.